Bosmasam bo'lmaydi. Mana buni qarang, ranglarini qarang, ranglari ham ajoyib, juda ham chiroyli. Yozda mazza qilib kiyasiz. Voy, matosi, voy, yumshoqligini qarang. Lionni zo'ri, mana рубашка si ham, uzungina cho'mchaklari bor, tugmachalarini qarang. Ranglarini bir-biriga moslaganini qarasangizchi, mana рубашка ni qarang, yoqasiga ahamiyat bering, tikilishlar, choklari ham bir tekisda. Orqa tomonidan bitta ko'rsatamiz, orqa tomonidan juda ham zo'r, yumshoq, orqani polni yopadi. Qo'l qarishni hisoblab aytaman. 1, 2, 3, 4 qarishdan sal uzunroq holatda, qo'llari ham uzungina. Mana bunaqa ichidan bunaqa futbolkalar kiygizib qo'ydik. Kimga shunaqa zo'r двойка lar kerak bo'lsa, bizaga shaxsan bizga uchrashsanglar bo'ladi. Lady Boss uz do'konida shunaqa zo'r двойка lar keldi. Ranglariga bitta ahamiyat bering. Ya'ni to'lanishini qarang, to'lanishini. Yumshoq, yozda mazza qilib havo o'tkazib, mana bunaqa matosi havo o'tkazadi. Gir aylana резинка, tortib регулировка qilsangiz bo'ladi. Cho'nchaklari bor. Размер lar standart. Turk размер da 36, 38, 40, 42, 44 va 46 размер gacha bor. O'zbek размер da 42, 44, 46, 48, 49, 48, 50, 52 размер gacha. Hurmatli mijozlar, faqat to'g'ri tushunasizlar. Mana buni qarang. Mana bir xil payt mana buni qarang. Odam charchaydi. Mana buni qarang. Mana buni qarang, go'zalligini. Shunaqa zo'r двойка ga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz, bittadan like o'rtog'ingizga jo'natib qo'yasiz. Aynan bizadan zo'r скидка ga ega bo'lasiz.